Yoshligimizda "Uf dema ota onangni oldida, ularni oldida uf dema" desa, nima bo'larkin uf desa, deyardik. Ammo o'zimiz farzandlar ko'rib, nabiralar ko'rgandan keyin ularni bir marta uf deyishligi ota onani qalbiga qattiq ozorligini ko'ryapmiz, azizlar. Agar bitta uf desa, savol paydo bo'larkan: nimaga uf deyapti, nima uchun, nimasi muammosi bor ekan? Ota ona tashvishi boshlanadi: nega bolam uf deyapti ya, bolam qiynaldimi? Aytaylik, bir odam, keksa odam uyda o'tiribdida, bolasi uf deyapti. Darhol keladigan narsa aqliga: ha, keksa bo'lib uyda o'tirib bolamga malol kelib qoldimda, Allohim, mani jonimni tezroq olgin deydi. Mana bolam uf deyapti, mandan to'ydi, zerikdi deydi. Kasal bo'lib yotgan bo'lsa, uf deganni eshitsangiz, ha, bolam mandan to'yibdi, man kasal bo'lib buni qiynabman, ey Robbim, mani olgin deydi. O'shuning uchun ham ota onani oldida uf dema. Va bu uf dema degani kichkinagina topshiriq. Endi undan buyog'iga ota onani ranjitishlikni gunohi qancha bo'ladi? Birgina ota onaga uf deyishlikdan qaytargan Robbimiz ularga beodoblik qilishlikni azobini qanday beradi? Oyatda aytyaptiki, ularga baqirma deyapti, ularga chiroyli so'zlarni gapir deyapti. Ota onamizga chiroyli so'zlarni gapirishimiz kerak, ularga yoqadigan so'zlar bilan yumshoq muomala qilishimiz kerak. Oqsoqol, kampir shoh degan muomalalarni qilib bo'lmaydi, azizlar, hazillashib ham. Bittasi kelyapti manga marosimga, aytyapti: "Hazrat, borib bir duo qiling, oqsoqolimiz ham keksayib qolibdi, bir ehson qilyapmiz, bir tirikligida ehson qilaylik." Man "Mahallangiz oqsoqolimi?" dedim. "Yo'q, e, o'zimizni otam" deyapti. Ha, nima, ota degani uyalasiz. Otam, padara buzrukvorim, qiblagohim, duogo'yim, Alloh bergan chiroyli bir umr ko'ribdilar, bir duo qilib bering desa, qanday chiroyli chiqadi. Oqsoqol, bizni kampir shoh ham juda qattiqda, deb qo'yadi. Astag'firulloh. Onajon deyishlik baxti qanaqa baxt, topolmayapmiz, azizlar, bugun. O'sha ota degan zotni topolmayapmiz. Ona degan zotni topolmayapmiz.